Assalomu alaykum barchaga, yaxshimisizlar? Bugungi sayohatimiz ertalabdan kechgacha dengizda bo'ladi. Salomat bo'linglar. Hammalarga yaxshi kayfiyat tilab qolaman. Etajli korabelda. Hozir deyarli dengizi o'rtasidamiz. 1,5 soatlik tanaffus. Kimdir xohlasa cho'milishi mumkin. Xohlaganlar ovqatlanishmoqda, tushlik qilishmoqda. Sog' bo'linglar bizni kuzatayotganlar. Ishingizga omad, chiroyli kunlar hamisha hamrohingiz bo'lsin. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum aziz muxlislarimiz, salomatmisizlar? Hozir mana Turkiyada shunaqa tog'i ko'rdim, qaranglar. Mana bu joyga e'tibor beringlar. Xuddi odam yuziga o'xshaydi mana. Ko'rdinglarmi? Azizlar, hozir biz Turkiyada. Qaranglar qanaqa chiroyli joylar. Akvariumga keldik. Bu dunyodagi eng kattaligi va chiroyliligi bo'yicha 4-chi o'rinda turar ekan. Yevropa bo'yicha 1-chi o'rinda turar ekan azizlar. Mana shunaqangi bir go'zal chiroyli joylar. Aziz muxlislar, mana akula. Qaranglar kattaligini. Mana aziz muxlislar, Turkiyada banan pishish arafasida. Ko'ryapsizlarmi, qanaqa ko'p hosil berar ekan banan. Qoyil.